Assalomu alaykum, Hunarman TV a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Mana bugungi videomizda narx-navolarni so'rashgan uchun yana video qilishga qaror qildik. Mashka surkasini urib bo'ldik. 6340lik xonamizni. Azizlar, mana tepa pastki qismlarni kecha urib bo'ldik, mana patareyalar bo'ldi. Endi pol qoqish jarayonlarini ko'rsatib, narxlarni qanchaga oldik, polovoy taxtalarni 12.5lik, 15lik bor. Narxlarni qancha sotib olding, hammasini ko'rsatamiz. Pol qoqish narxlari qancha bo'lyapti? Eshik ramkalar zakaz berilgan, narxlarini aytib o'tamiz azizlar. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang va like tugmasi bosib, fikringizni kommentariyada kutamiz. Dekor plusimiz 25 mingdan usta haqqi bo'ldi, 33 mingdan sotib oldik azizlar. Kechagi yangi videolarimizda ko'ringlar, qancha reka ketgan samaris usta haqqi. Reka Dekor Plus narxlari qanchaga tushdi? Batafsil videolarimiz bor kanalimizda, kuzatib boringlar. Ekraningizning o'ng tomonida qizil podpisatsiya tugmasini bir marta bosib, bizga obuna bo'lasiz va biz chiqarib boradigan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rib borasiz. Like bosish esdan chiqmasin. Qo'llab-quvvatlasizlar degan umiddamiz. Azizlar, musofirda ko'rgan aka-ukalarimizga sog'lik salomatlik tilaymiz. Uchta xonamizni batafsil ko'rsatib o'tamiz. Barcha ishlarni hozir ikkita xonamiz shka turka patalog tayyor bo'ldi va azizlar, mana uchinchi xonamiz mana shu bo'ladi. 40x40lik xonamiz, kichkina xonamiz bu, spalni xonachamiz. Deraza eshiklar barchasini ko'rsatsa, patalog jarayonini boshlaymiz. Shka turkalar bo'ladi tepa qismlari. Bu xonamizga Dekor Plus boshqa fonida, ya'ni gulliklardan olganmiz. Narxi bir xil, hammasini 33 ming so'mdan. Ko'rsatib o'tib ketamiz azizlar. Mana jilkalarni tortib oldik, rekaga moslab. Va bu banner va xonamizni ham batafsil shka turka kafil barchasini santexnika hammasini narx-navolarini tushuntirib boraveramiz azizlar. Kim qiziqtirgan savollar bo'lsa, takliflar bo'lsa, kommentariyada fikrlarni qoldiringlar. Vapisaneda Ravshan Uz kanaliga ham o'tib obuna bo'lib qo'yishlaringizni iltimos qilib qolardik. Sababi narx-navolar va barcha qurilishga oid ishlar, usta haqlar hammasi qo'yib boriladi. Vapisaneda stilkasini qo'yamiz. Ravshan Uz deb yozsangizlar YouTube'da chiqadi. Hammaga omad, sog'lik, salomatlik, kuch-quvvat tilaymiz. Musofir tilagan aka-ukamizga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Kanalga obuna bo'lishni unutmang.